har tongda ikkita farishta tushar ekan sahih hadis yusuf qarodoviy degan misrlik mashhur olim borlar ulamolar kengashi raisi bo'lgan inson hozir nihoyatda keksayib qoldilar boshqa bir insonga o'tdi bu lavozim shu insonni fatovoi muasira degan uch tomli kitoblari bor zamonaviy fatvolar degan shunda bitta masalani o'qib qoldim savol beryapti shayx bir hadis bor ekan har tongda ikki farishta tushib allohga duo qilar ekan yo robb bugun ehson qilgan insonni dunyosiga barakot ber ziyodalik ber deb duo qilar ekan kimda kim bugun dunyosidan ehson qilmasa baxillik qilsa unga talofat keltirgin deb duo qilar ekan shunaqa hadis bor ekan biz o'qidik lekin biz bu hadisni aksini hayotda ko'ryapimiz boy insonlar ehson qilmaydi lekin boyib ketganini ko'ramiz o'ziga o'rtacha yashaydigan insonlarni ehson qilganini ko'ramiz, lekin boyib ketganini ko'rmaymiz bu hadis sahihmi yoki zaifmi yusuf f rahmatulloh aytadilarki bu Sayl buxoriyda kelgan sahih hadis bu deydilar faqat sizlar buni to'g'ri tushunmayapsizlar ekan haqiqatda har tongda ikkita farishta tushib yo rob bugun sani yo'lingda ehson qilgan xayriyat qilgan insonga ziyodalikni bergin barakotni bergin deganda yuz so'm ehson qilsa yuz so'm qaytib keldi degani emas hayotda shunaqa olloh taolo tomonidan beriladigan barakot ziyodalik borki yuz so'm tugul bir million so'm bilan ham o'rnini to'ldira olmaysan san aytayotgan o'ziga o'rtacha bo'lgan inson yuz so'm berib buni evaziga uni oilasini olloh tinch qilib qo'yishi bu ziyodalik emasmi ehsonini evaziga farzandini o'ziga itoatli qilib qo'yishi bu ziyodalik emasmi o'zini tanasi kasal bo'lmasdan ibodatlarini bemalol qilayotganligi bu ziyodalik ziyodalikemasmi san o'ylaysanki yuz so'm ehson qilsa yuz so'm emas ikki yuz so'm bo'lib kissasiga kirib qolishligini ziyoda deb bildingi yo'q hayotda insonning shunday muammolari borki shundoq da bir dardlari borki u dardlarni pul bilan yechib bo'lmaydi olloh bir bandaga qattiq bir musibatni bersayu ehson qilib o'sha musibatni ko'tarib o'rniga yaxshilikni keltirishi bu baraka emasmi bu ziyodalik emasmi o'g'lim falon ishni qilgin deganda qo'lini ko'ksiga qo'yib ho'p bo'ladi de adajon deyishligi bolasini itoat qilishligi bu ziyodalik emasmi ayolini xiyonat qilmasdan uyga kelganda adasi yaxshi keldigizmi taomlan oling ibodatingizni qilib oling degan muti itoat qiladigan soliha ayolni bo'lishi insonga Ta alloh taolo tomonidan berilgan ziyodalik emasmi mana ziyodalik deganda de shu dedilar bir ma'noda san aytgan narsa haqiqatda yuz so'm o'zi bilmagan tarafdan ikki yuz so'm bo'lib qaytib kelishi bu, bu ham ziyodalik lekin bu bitta ko'rinishi dedilar ikkinchisi boy inson ehson qilmaydi bir inson yordam so'rasa yordam bermaydi tushib qolganman sinib qolganman qarzdorman deydi lekin yaxshi sani ko'zingda u yaxshi yashayapti zo'r qasr uyda yurayotgan yashayotgandir zo'r moshinada yashayotgandir Yür, minib yurgandir lekin san bilmagan uni shundoq bir muammolari borki uni hech qanday dunyo bilan obro' bilan mansab bilan yopib bo'lmaydi talofat keltirgin xudo uchun ehson qilmagan degan o'sha boylarning ba'zisi bolasi itoatsiz bu talofatemasmi bolam desa ey ota mani vaqtim yo'q kerak bo'lsa o'ziz qiling deydigan bola bu emasmi nima desa uyga olib kelgan erkak lekin xotini o'ziga nisbatan xiyonat qilsa bu emasmi dunyosi bo'lsayu dunyosini maza qilib rohat bilan ishlatolmasdan bir narsani yeyolmasdan tanasida qattiq dard bilan yashash bu talofatemasmi san o'ylaysanki bugun bir inson yordam so'rab yu, yordam bermadi uni puli kamayib ketishi kerak deysan xudoyim buyog'dan to'g'irlab qo'ygan mana shu deb hadisni sharhlab bergan ekanlar shung Çu uchun azizlar har tongda bilaylik Sahih bu hadis rasululloh sollallohu alayhi vasallamdan rivoyat qilingan hadis bugun biz agar ehson qilsak farishtani duosiga qo'shilib qolar ekanmiz alloh bizga ziyodalikni berar ekan agar baxillik qilsak olloh asrasin alloh taolo bir tarafdan talofat keltirib chiqarib yuborara ekan o'zimiz bilmay qolar ekanmiz olloh bundan asrasin